o'zbekiston tashqi ishlar vazirligiga qarashli ulug'bek maktabida nimalar bo'layotganini bilasizmi maktab direktori rustam yaxyoyev qamaldi va o'rniga tashqi ishlar vazirligi yangi direktor tayinladi maktabda har kun to'polon aslida bu maktabda chet el fuqarolarining farzandlari o'qigan va chet el o'qituvchilari katta mablag' evaziga dars o'tgan hozirgi kunda ham katta pul to'lanyapti lekin o'zimizning olibsotor o'zbek o'qituvchilarimiz dars o'tishyapti bu ahvol chet el fuqarolariga xush kelmayapti va turli tashkilotlarga ariza berilmoqda asosiy e'tiroz shartnomada katta pul evaziga chet el o'qituvchilari dars beradi deb ko'rsatilgan lekin amalda o'zbek ayollar dars o'tayapti shikoyat milliy xavfsizlik xizmati va tashqi ishlar vazirligiga yozilgan chet ellik o'qituvchilar yo'q darslarning yarmi o'tilmayapti bolalar o'qish paytida internetda o'yin o'ynashadi uy vazifasini hech kim kontrol qilmaydi hozirgi ahvolida bu maktab xalqaro standartlarga mutloq javob bermaydi shunaqa abgorlik uchun biz yiliga sakkiz ming aqsh dollari to'layapmiz pullarimiz qaytarib berilishini so'rayapmiz ammo gapimizni birov eshitayotgani yo'q yevropadagi xalqaro maktablar assotsiatsiyasining esis sertifikati har yil berilar edi lekin bu yil berilmadi ota onalar bu mavzuda ochiq gapirishga qo'rqishyapti chunki yiliga sakkiz ming dollar to'lab kelishgan ovozini chiqarsa hukumat shuncha pulni qayerdan olding deb savol beradi oldingi direktor rustam yaxyoyev uch oy oldin olindi milliy xavfsizlik xizmati tergov qilgan ishi hozir sudda ulug'bek nomidagi toshkent xalqaro maktabining bugungi ahvoli xususida ozodlikka yuborilgan shikoyat murojaati mazmuni ana shunday ushbu murojaat yuzasidan ozodlik muxbiri maktab ma'muriyatiga murojaat qildi maktabning o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi tomonidan tayinlangan yangi muoqa direktori maktabda dasturlar bilan bog'liq muammolar borligini e'tirof etdi va o'zi hozirda aynan shu kamchiliklarni tuzatish ustida jiddiy ishlayotganini bildirdi ota onalardan kelgan shikoyatdagi asosiy e'tiroz qog'ozda katta pulga chet ellik o'qituvchilar yollangani qayd etilgan holda amalda o'zbeklar dars berayotganiga nisbatan norozilikka munosabat bildirgan yangi mudira buni asossiz iddao deb atadi ulug'bek nomidagi toshkent xalqaro maktabining rasmiy veb sahifasida maktabning boshlang'ich va o'rta maktab bo'limlari direktori sifatida chet ellik fuqarolar nomi qayd etilgan holda maktabning na joriy va na avvalgi bosh direktoriga oid hech qanday ma'lumot berilmagan maktab yutuqlari ko'z ko'z etilgan rasmiy saytda uning xalqaro maktablar yevropa kengashi va xalqaro maktablar kengashi a'zosi ekani ham aytiladi ayni shuningdek ozodlik bilan suhbatda maktab muaqqat direktori bu a'zolikning hozirda ham mavjudligini ta'kidladi ammo ozodlikka kelgan shikoyatda hozirda ulug'bek maktabining yevropa xalqaro maktablar kengashi a'zoligi to'xtatilgani aytiladi ozodlik bilan suhbatda markazi londonda joylashgan mazkur kengashning a'zolik bo'yicha mas'uli ulug'bek nomidagi toshkent xalqaro maktabining yevropa xalqaro maktablar kengashiga a'zoligi to'xtatilgan to'xtatilmagani haqidagi qarorni ma'lumotlar xavfsizligi yuzasidan jamoatchilikka ochiqlay olmasligini ta'kidladi ayni paytda u yoki bu maktab uyushma a'zoligi uchun belgilangan talablarga javob bermay qolgan taqdirda a'zolikning to'xtatilishini qo'shimcha qildi the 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 way to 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 go about it it is to ask ask the school themselves. themselves, They would have confirmation of this, but But if you you. The they'll be able to give it to you. But again, agar siz u yoki bu maktabning bizning uyushmaga a'zoligini tekshirmoqchi bo'lsangiz maktab ma'muriyatidan bu haqidagi sertifikatni ko'rsatishni so'rang yangi sertifikat bo'lmasa demak ular a'zoimiz emas bizga a'zo bo'lishning muayyan shartlari bor va bu shartlar saytimizda ochiq yozib qo'yilgan akkreditatsiyadan o'tish uchun talab qilingan shartlar buzilsa bu a'zolik yangilanmaydi dedi yevropa xalqaro maktab kengashining a'zolik uchun mas'ullaridan biri bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda turk tadbirkorlari tomonidan ochilgan ulug'bek nomidagi toshkent xalqaro maktabi egalik haqqining oltmish foizi turkiyaga qarashli silm korporatsiyasi qolgan qirq foizi esa o'zbekiston tashqi ishlar vazirligiga qarashli edi ikki ming o'n birinchi yilning o'n to'qqizinchi yanvar kuni silm korporatsiyasi o'z rasmiy sahifasida maktabni yopishga majbur bo'lgani haqida bayonot e'lon qilgan edi xavfsizligimizga tahdid bois biz o'z maorif xizmatlarimiz to'xtatilganini e'lon qilamiz deb nomlangan bayonotda bunday qarorga kelish sabablari ham yozilgan edi turk korporatsiyasi ulug'bek maktabi xususan unga yillar davomida kiritilgan millionlab dollarlik sarmoyasidan voz kechib maktabdagi chet ellik o'qituvchilar ikki ming o'n birinchi yilgi yangi yil ta'tilidan toshkentga qaytmagani ortidan maktab to'lig'icha o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi tasarrufiga o'tdi ikki ming o'n birinchi yilning yigirma birinchi yanvar kuni vazirlik maktabning yangi direktori qilib rustam yahyoyevni tayinladi va maktab o'z faoliyatini davom ettirishini e'lon qildi ikki ming o'n beshinchi yilga kelib maktab o'quvchilarining ozodlikka ke bildirishicha keyingi ikki yil davomida maktabdagi ta'lim tarbiya sifati muttasil pasayib borgan holda uning narxi muttasil oshib borgan va bugunga kelib sakkiz ming aqsh dollariga yetgan ozodlikka murojaat qilgan ota onalar ulug'bek maktabi to'lig'icha tashqi ishlar vazirligi qo'liga o'tgach poraxo'rlik moliyaviy soxtakorlik va tanish bilishchilik avj olib ketganini iddao qildilar xususan murojaatda maktabga yangi tayinlangan direktorning tashqi ishlar vaziri o'rinbosariga yaqin shaxs ekani aytiladi ammo ozodlik hozircha bunday iddaolarni tasdiqlovchi dalillarga ega emas dalillarga ega emas